Sarvar aka, bu sohada qancha vaqtdan beri ishlayapsiz? Xo'p, bu sohada 2010-yildan beri shug'ullanyapman. Rossiyada Promostro degan korxonada bu mahsulotni ishlab chiqarish bo'yicha o'qiganman va O'zbekistonda 2013-yildan beri ishlab chiqarishni boshlaganman. Katta proyektlarimizdan Murod Buildingda, Discovery University'da, Bobur Rezidensiyada ishlaganmiz. Bulardan boshqa 1,5 mingdan ortiq proyektlarda ishlaganman. Bugun holat bo'yicha ES Termo korxonamiz shuncha proyektni bajargan. Sarvar aka, menimcha bu yangilik, a? Albatta, bu mahsulotimiz yangi mahsulot bo'lib, O'zbekistonda yagona mahsulot deb bilaman. Bu obyektimiz ikkinchi obyekt hisoblanadi. Tez orada bu obyektimizdan topshirib, navbatdagi obyektlarga o'tish niyatdamiz. Sarvar aka, ish jarayoni haqida ozroq ma'lumot bera olasizmi? Albatta, biz mijoz bilan baraka qilgandan keyin mijozning uyiga kelib, admir ishlarni bajaramiz va xulosa beramiz. Umumiy holat bo'yicha necha kvadratlik va necha kubak mahsulot ketishlik to'g'risida. Ikkinchi navbatda devorning fiks yuzasi uровеньga qo'yib olinadi. Bu podjilka bo'ladi, jilkalar tortib, bunga suvog' ishlari boshlanadi. Bu chornovoy sloyimiz, bu sloyimizdagi ikkinchi sloyida chistoy bo'ladi va shu bilan ish tugaydi. Eng afzalligi bu narsani qilishingizdan yaxshi joyi bazalt plita qilish shart emas. Bu o'shanga zamin o'rniga bo'la oladi. Sababi kamida 5 sm dan 10 sm qalinlikda devorga uriladi bu suvoq. Shuni hisobiga bu mahsulotimiz yozda issiqdan, qishda sovuqdan himoya qilib berilishi aniq kafolati bo'ladi, xo'jlar. 10 sm deyasiz, og'irlashib ketmaydimi? 10 sm og'ir bo'lmaydi. Sababi bu mahsulotimizni bir kubasi 500 kg chiqadi. Oddiy suvoqniki 1 tonna 600 chiqadi. Shuni hisobiga bu mahsulotimiz qancha yengil bo'lsa, shuncha teploprodosi katta bo'ladi. Shuning uchun ham 10 sm og'ir emas. O'zi bu qanaqa tayyorlanadi? Ko'rsatib bera olasizmi? Albatta, mahsulotimiz tayyorlash jarayonini ko'rsatamiz. Bu polistra beton maxsus apparatimiz. Bu maxsus apparatda o'sha polistra suvoq, terma suvoq ishlab chiqariladi. Bu bir kubasiga retseptura bo'yicha 300 kg sement, 200 kg qum va 14 kg granula qo'shiladi va ezdo plastifikator qo'shiladi. Bu mahsulotimizni tayyorlash jarayonini shu bolalar qiladi. Bu qilayotgan ishlaringizga kafolat bormi? Albatta, kafolat bor. Buni yozma ravishda qilib berishimiz mumkin yoki laboratoriyadan o'tkazib berishimiz mumkin. Официальный imennoy bo'ladi. Masalan, xonadoningizning adresi bo'ladimi yoki ism familiyam farqi yo'q. O'sha joydan kubik olinadi-da, qilayotgan ishimizdan laboratoriyaga berib, o'sha koeffitsiyentga egalik to'g'risida sizga hujjat olib bera olamiz. Va bunga 5 yil kafolat beramiz. Nimaga 5 yil kafolat beramiz? Bu servisimiz. Agar 5 yil davomida suvog'imiz otib ketsa, yoki yorilib ketsa, sinib ketsa, boshqa qilsa, biz o'z hisobimizdan qilib beramiz buni boshqatdan. Agarda ES Termo mahsulotlariga qiziqish bo'ladigan bo'lsa, savollar bo'lsa, albatta pastdagi raqamlarga telefon qilsangiz bo'ladi.